Yaxshi. Qarang, matkani o'zi aslida shakli noksimon bo'ladi. Ko'pincha bola kelib matkani tubiga yopishadi normada. Siznikini shaklini hozir ko'rsataman. Mana u pastki qismi. Tepaga ko'tarilganim sari ko'ryapsizmi? Ikkita shoxi bor buni. Ikkita shoxi. Da, matkangizni ikkita shoxchasi bor, ikkita burchakda. Bu to'liq ikkiga bo'linmagan ham. Faqat tepa qismi ikkiga bo'lingan. Tana qismi bitta, sheykangiz bitta. Bunaqa holatda qarang nima bo'ladi. Mana sizda 1,5 yildan beri homila bo'lmayapti-ku. Bunday matkalarda inakda har doim emas. O'qib ketmaydi. Ba'zida matkani ichida to'siq bo'ladi, parda. To'liq bo'linmagan bo'ladi. Tepasi mana sizga ikkiga bo'linganda o'rtasiga kelib o'zi qo'shilib ketgan. Agar mabodo o'rtada buni pardasi bo'ladigan bo'lsa, homilador bo'lmasligingizni sababi